Bizlerinin imamlarımız, avvalambor mezhebimiz imamı, İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, yetim halede özken. İmam Malik yetim halede özken. İmam Şafii yetim halede özken. İmam Ahmed ibn Hanbel rahmetullahi aleyh yetim halede özdü. Berçeleri ilimde meşakkatlarını körüştü. Hatta İmam Bukhari hem otası ötüp gitti gene dedi. Tuğulgen paytida. Yaşlı paytida otası ötüp gitti. Otası hem oğlunu ilimli buluşluğunu hoklayıp ayoliga pul qoldirib ketadi. Mana shu pulda zarracha ham shubha luqma yo'q. Shubha pul yo'q. Buni hammasini o'g'limizni ilm olishligiga xashlaysiz dedi. Onasi ham ana o'sha pullarni Imom Buxoriyni olim bo'lishligi uchun xashlaydi. Imom Buxoriy u pulni xashlab, hattoki ana o'sha puldan oxirgi olgan oyoq kiyimini yirtilib, titilib ketgungacha kiyadi. Mana natijada kim bo'ladi? Imom Buxoriy bo'ladi. İmam Şafii'den rivayet kılınadı, yaşlıgide 10 yaşar bola, yetim. Onası nihayette kembeğal ayol. Ki içerik bizim imamımız Ebu Hanife rahmetullahi aleyhini şagirdleri Muhammed ibn Hasan Şeybaniye'ye türmüşge çıkardı İmam Şafii'nin onası. Ondan evvelki halde Medine'ye gelişerdi İmam Şafii 10 yaşar bola. İmam Malik'ten ders alışını başlaydı. Dersede oturup 10 yaşar bola ne yazadigan defteri yok, ne bir teri yok. Şunda qo'liga yozar ekan kaftiga. Yozib, tupurgilab, haligini yotlab bo'lgandan keyin uchirib, bunisiga yozar ekan. Buni ham yotlab bo'lib tupurar ekan. Qarasa Imom Malik bir 10 yashar bola o'ynayapti. Haligi bolaga qarab, "Bo'ldi, endi sen ertadan boshlab kelmaysan" dedi. Imom Shofiy hayron bo'lib 10 yashar bola. "Voy, nimaga?" dedi. Desa, "Shunki sen o'ynash uchun kelyapsan. Tinmay qarayapsan, o'ynayapsan." Yo, men o'ynamayapman, men kaftimga yozyapman. Ne ustoz desa, qani ko'rsatchi debdi. Ko'rsatsa, kaftidagi narsani o'chirib o'rgan bo'ladi. Hech narsa yo'q ekan u. Sen o'ynash uchun kelyapsan, bor yo'qol desa, mendan 3 kun mobaynida aytgan hamma hadisingizni so'rayman, yo'qdan aytib beraman dedi. So'rasa, hammasini aytib beradi. Ey, bo'ldi dedi, keyin o'zi bilan birga olib qoladi. Dars oladi. Keyinchalik zamonining eng yorqin insonlariga aylanadi. Zamonining tengi yo'q insonlariga aylanadi. Hatto inki bu zotni zehni o'tkirligi haqida bir rivoyatni keltirishadi. Har kuni mahallasida bir do'konga chiqib kelar ekan. U do'konning sohibi bu insonni faqat Imom Shofiy deb taniydi, Shofiy deb. Shunda haligi do'konning oldida bir boshqa ajam, arab bo'lmaganlar urushib qolishadi. Imom Shofiy do'konga chiqib qolgan bo'ladi. Haliklar rossa tortishib urushganda bularning o'rtasiga qozi tushadi hal qilish uchun. Shunda do'konning sohibidan so'raydi. Seni biron-bir guvohing bormi? Bularni urushgan paytda nimalar deyishdi? Guvoh kerak desa, "Meni shunday Imom Shofiy degan insondan boshqa guvohim yo'q. Oldimga tez-tez kelib turadi" dedi. Shunda Imom Shofiy yana chaqirishdi. Chaqirishganda Imom Shofiy, "Men bularni tilini tushunmayman. Lekin so'zma-so'z nima deyishganini yodlab olganman, aytib berishim mumkin" degan ekan. So'kinishganini boshqa tilda so'zma-so'z aytib bersak, ashinga qarab hukm chiqargan ekan. Ya'ni bu imomlarimizni barchalari shunaqa bo'lishgan, zehnlari o'tkir bo'lgan. Buni sababi ildizi nima desak, yoshligida bular mashaqqat ko'rishgan. Onalari mashaqqat ko'rgan bularni o'qitish uchun. Luqmalarni halol qilishlikka harakat qilishgan. Hatto Imom Shofiyni ana onasi o'g'liga varaq yo'qligidan darsda yozishlik uchun borib, amirlar, hokimlar haligi qog'ozlarni yozib bo'lishib, bo'shagan qog'ozni axlatga topshirishadi-yu. Unda masalan paronchini qo'li kesilsin, paronchini toshboron qilinsin, paronchini unday qilinsin degan hukmlar yozilgan bo'ladi. Bo'ldi endi u yaroqsizga aylangan bo'ladi. Axlatga tashlab yuborish kerak. Shu qog'ozlar tashlanadigan axlatxonasiga borib, qog'ozlarni yaroqliklarini ajratib kelib o'g'liga berar ekan. Bu betiga qozilarni, amirlarni buyruqlari yozilgan, bu beti toza. İmam Şafii şu taza bitige ilim yazarken, İmam Malik'ten işitken haddesene an fulan, haddesene fulan, an fulan, falancı falancıdan rivayet kılıp beledi, falancı falancıdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şimdi dediler deyip hadisini yazar. Demek ki bu ilim ilgergilerimiz meşakkat bilen erişken derslerden biri. Allah subhanahu ve teala bizlerine hem meneşündeyi şerefli derslerine muvaffak giyen bulsun.